تكاثرت السهام على البخاري (من الاوباش ارباب الخساري) أردتم سنة الهادي بسوء فوريتم خداعاً بالبخاري بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الله طال نفضل مرحمة بلان توفيق بلان مدد بلان بزلر نوبت سمزنا إمام بخاري حيات لاردان اللؤلؤ والمرجان مروريد ومرجان لر الترمز بقون اننج درس امبر يشل وارس كتابنين التنج دام الترمز o'tgan dars bizlar e, ikkita qarama qarshi mavzuni chiqargan edik quron ortidan din ortidan bir toifa ulamolar hech qachon hech ham pul topish mumkin emas deb davo qildilar va dalillarni keltirganlar hatto aytganlarki din ortidan topmoqchi bo'lgan pul yo ilm masalan tolibi ilm ilm olmoqchi din ortidan o'sha şey kishini rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar hadisni mazmuni o'sha kishi jannatni hidini ham hidlamaydi dedilar vaholanki jannatni hidi falon falon masofalardan keladi dedilar endi shuni muqobilida va buxoriy keltirgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam aytdilarki sizlarning evaz olishingizga eng haqli narsa qur'ondir dedilar pul ishlashni eng yaxshisi qur'on ortidan dedilar bu ikkita hadisni bu ikkita qavlni qanday tushundik o'tgan darsda bo'lganlar mana savol sizlargaki nima bo'ldi qanday tushundik nima tushunamiz bundan mumkin emas bu yerda eng afzali deyilyapti nima uchun qanday <laughs> tushunamiz buni b faqat kasb qilib pul topmaslik kerak

unga ilmi bori ko'rib turibdi aluda ilm bor o'sha ilmidan olish kerak olish uchun qilish kerak buni ishlatmaslik kerakda xalq o'zi pul to'laydi sen tarbiya ber o'rgat isenga 'zi yordam beadi ho'p yaxshi mashallah yaxshi javob bo'ldi yana farq haqida gapirdim ikki xil ibodat bir ibodat borki yana ki ha bismillah mashaalloh ikki xil ibodat bir ibodat faqat olloh bilan o'zingiz o'rtasida yana bir ibodat olloh bilan o'zingiz va boshqalarga o'tadigan o'timli ibodat bu ham ibodat ana shu o'timli ibodatida pul olsa bo'ladi maosh olsa bo'ladi deb ulamolar ixtilof qilgan edi gapirib o'tdik bu dalillari bilan demak bu niyatga ham bog'liq ekan agar tolbi ilm din ilmini niyati nima uchun olyapti olloh uchun bo'lsa shu pul ortidan shu kasb qilaman deb emas olloh uchun o'rgansin ham kasb qilsin qo'ldan bu qiyin lekin hozir bitta kasb masalasi qiyin shunaqami bir kasbga erishish qiyin kasbdan siz yana dinni o'rgan deyapsiz ha jannatga sizlar qanday kirmoqchisizlar ulamolarga aytiladiku hatto baliqlar suvdagi baliqlar osmondagi farishtalar istig'for aytadi deydi nima uchun bilasizlarmi shunchaki soqoli uzun bo'lgani uchunmi yo sallasi katta bo'lgani uchunmi yo u shunchalik hayotini xavfga qo'yib ham din ham dunyo o'rganib o'rgatgani uchun va uni hayoti xavfda bo'lgani uchun hozirda xossatan hozirda bir ahmoq kelib paq otib tashlasa agar tamom bir ahmoqlarni ko'rdingiz o'ttiz yil mobaynida ulamolarni ortidan qotillar yuborib o'ldirmoqchi bo'ldi chiritaman oila ahllaring bilan quritaman deganlar chirib ketdi peshonasidan o'q olgan tirik qolib ketdi olim allohu akbar bu olloh taoloni karomati mo'jizasini ko'rsatdiki ollohni dinini yo'qotaman olimlarni chiritaman deganni olloh o'zini chiritadi la'natlar yog'diradi uni ustiga kechayu kunduz lekin bu ahliuni boshidan ikkita o'q yegan bo'lsa ham tirik qoldirib ko'rsatdi ummatga xossatan o'zbek zamon ummatlarigaki ko'ringlar dedi ilm shunaqa shuning uchun bitta soqoliz uchun emas oq ko'ylagingiz uchun emas yoshlar ko'pincha shunaqa dindor bo'ldi tamam. tamom u jannatiy tamom oq ko'ylakni olib soqolni qo'ydiku soqoli uzunlashib ketaversa u gapirganini qarang bu harom bu harom bu yoqqa kel -ke. manga o'tir o'rgataman kimsan kim u yoz mubtadiy nima murjiiy dindan chiqib ketgan kofir shumi endi shu ilmmi shumi shu bilan jannatga kirmoqchimisan hammani kofir qilib jannat o'zingniki bo'lyapti qanaqa bu ilm bu qanaqa axloq bu unaqaemas ilm ahllari ham din ham dunyo o'rganadiyu olloh uchun qiladi birinchidan olloh uchunsr pul ham kerak emas sizlardan shukur ham kerak emas olloh uchun qilamiz olloh uchun deydi ana shu haqiqiy olimlar shuni qilib ketganlar nomi qolib ketgan mana imom buxoriyni nima uchun faxrlanib aytamiz chunki ular ana shunaqa bo'lgan abu hanifani faxr qilib aytamiz imom abu hanifa deb chunki shunaqa bo'lgan har bir aimmalar har bir salaflar olloh uchun qilib jasadini jonini xatarga qo'yib ketdimi ana shu maqtovga sazovor xalq biladi aqli ishlaydigan xalq biladi u nima qilmasin zolimlar nima makr makrhila ko'rsatmasin qaysi instagramda youtubeda social mediada ijtimoiy tarmoqlarda chiqib sharmandasini chiqaraman desa o'zi sharmanda bo'ladi xalq unaqa ahmoq emas to'g'ri ahmoqlari bor o'ziga Özge yarasha o'ziga o'xshaydigan ahmoqlar ahmoqlarga ergashtiradi u yuz foiz har jamoatda jamiyatda bor lekin haqni taniydiganlar ham bor haq ustida kim nima deyishidan qat'iy nazar nima tamg'alar nima bo'hton tuhmatlar yog'dirishdan qat'iy nazar ana shu haq ana shu mani yo'lim mani manhajim deydigan toifa insonlar bor va qiyomatgacha bo'ladi lekin bular ozchilik bular ozchilik juda ham ozchilik alloh taolo shunaqa bir sunnat bu ollohni sunnati bu haqda turadiganlar ozchilik chunki haq dedingizmi albatta sizga dashnom keladi tamg'a tuhmat bo'xton qamoq shunaqa olloh deydiganlar turib beradi unaqalar qochib ketaveradi e bu bo'lmas ekan deydi bu, buni yo'lida yursa agar qamatar ekan har xil listlarga qo'shar ekan deydi ana shu demak ikki xil e, ibodat bor ekan biri olloh bilan birga masalan qur'on qiroat qilsa qur'on qiroat qilgani qal, uchun pul olishi mumkinmi faqat quron qiroat qilgani uchun qabrlarga borib uylarga borib mavludxonlik xatmi kabir xatmi sag'ir ibodatku duo qiladi oxirida tugun uchun odamlar o'zlari chaqiradi ha endi odamlarga qo'ysangiz nimalar qilmaydi odamlarga qo'ysangiz nimalar qilmaydi aslida ahli ilm aytishi kerakki to'xta man bunaqa narsalarni qilmasligim kerak qabrga borib qur'on o'qiganim uchun pul olishim birinchidan u um, o'zi savol qabrga borib qur'on o'qish savol katta savol hanafiylar mazhabida savol savol mayli deylik ana ha hop deganlar bor ekan mayli pul olish qiroat uchun qani hujjat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shuni qilganlarmi sahobalar qildimi abu hanifa imom molik hammalari jumhur inkor qilgan bu narsani pul u uchun emas ta'lim uchun boshqa narsa masalan qur'onni ta'lim berasiz ham o'qiysiz qiroatlaringizni tajvidlaringizni farzandlarga ta'lim berasiz mana boynagi ibodat ikki xil ibodat ham olloh bilan ham o'timli ibodat bu boshqaga o'tadi bu ilm uchun pul olsa bo'ladi va eng afzali deyaptilar quronni farqi bor buni ha ruqiya ruhiya uchun shifo masalan roqiylar pul olishi mumkin bizada pul to'laydi to'aydito'lab beradi ho'p endi bu dardlarni agar ochib ketsa agar ochilsa agar bu dardlar chipqonlar yo'q bu to'g'ri emasda shu to'g'ri emas taziyarga kelib qur'on o'qib pul olib ketish hech qanaqa ta'lim bermadi hech kimga qur'on orqali ta'lim bergani yo'q na da'vat qiladi na tushuntiradi na mamri ma'ruf o'o' o'qiydi besh kishi to'rt kishi kelib pulni olib chiqib ketadi nima bo'ldi u maraka egasidan so'rang nima dedi bu nima qildi bu ollohu i̇şte, akbar chiqib ketishadi u marakadan bu maraka bu ibodatmi bu bu nima bu aql inkor qiladi buni aql deydiki bu, bu. nima qildi bu bu nima u lekin shu darajaga singib ketganki biz shu ishni qilmasa agar sizni bidatchi deydi yo'q bu narsani qilmaymiz bu narsani to'xtatsh kerak desa bu bu, yangilik chiqaryapti deydi bu bidatchi shu deydi zil yo'q deyapmizu o'sha narsa har yilmi har haftami har kunmi farqi yo'q biron kishini olib kelib o'qittirib pul berish shariatda yo'q narsa dinda yo'q bir dona dalil keltiring bir dona qani abu ba abu bakr umar usmon ali to'polon olib hamza o'ldi kelinglar hamzani qabriga borib uyga borib biron dona dalil tarixdan bir dona bo'lsin bir dona mayli u bitta hadisni bitta bor termiziyda kelgan hadis bir sahobiy aytgan ekanlarki mani qabrimda tuya so'ygunchalik turib turinglaru baqarani oxiridan o'qib o'qib turinglar degan bir hadis bor termizda kelgan hadis va uni muqobilida endi bu bahs bu mavzu bo'lmagani uchun man ochmayman hozir uni muqobilida ko'p hadislar oyatlar borki bu narsadan inkor bu inkor qilinadi o'qish bor bo'lsa ham pul olish qani hujjat pul olish qani hujjat ana shu pul olmanglar bu narsani qilmanglar deganlar dushman bo'lib qoladi vahobiy terrorist chirit qamat yo'qot bizlar ishimizni davom ettiraveramiz bu mumkin emas birodarlar shuning uchun mana bu imom buxoriyda keltirgan hadis agar ilm uchun roqiy bo'lib qur'on sunnat hadisni o'rgatsa bunga mumkin deb bahs qildik ho'p <laughs> ana endi imom <laughs> buxoriyning amallar bo'stoniga birgalikda sayr qilamiz buxoriyga ko'p yillar hamroh bo'lgan shogirdi muhammad ibn abu xotim deydi buxoriy ba'zi kunlarda bir burda non yemay ikki uchta mag'iz bilan kunni o'tkarardi buni o'tgan darsda aytgan edik esigizdami juda ham bir kamtarin bir og'iz narsa bo'lsa ham yeb ilm bilan mashg'ul bo'lib ketganlar yana o'tgan darsda aytdikki bir shogirdlari ana shu shogirdlari birgalikda uxlaganlar imom buxoriy bilan birgalikda imom buxoriy nima qilgan edilar kechqurun subhanalloh yigirma marta turgan bir kechada hadisni yozib eslariga kelib va yana chiroq bo'lmagan svetni yoqib chiroq bo'lmagan borib shamni olib nima yog'ni suradi qo'yadigan nima qiladigan alov qiladigan olib kelib qo'yadigan yozib puflab yana chiqarib qo'yadigan shunaqa narsa yigirma marta deyaptilar subhanalloh xullas ana shunaqa bir voqealar endi ustoz va shogird orasida bo'lib o'tgan qiziq voqea buxoriyning shogirdi muhammad ibn abu xotim o'zi bilan ustozi orasida bo'lib o'tgan qiziq voqeani hikoya qiladi ustoz bilan shogird o'rtasida bo'lib o'tgan ibratomiz bu voqea orqali bizlar o'tmishga oid va buxoriyning ko'pchilikka noma'lum bo'lgan shaxsiy hayoti oilasiga oid yangi ma'lumotlarga duch kelamiz mana shu yerda inshaalloh hozir shogird ustoz o'rtasidagi bo'lgan dialogdan shaxsiy ichkaridagi hayotlarini o'rganib olamiz deyaptilar savol imom buxoriyning ayollari bo'lganmi bo'lmaganmi yo'q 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 bor deganlar bormi joriyalari bo'lgan ayollarichi bo'lmagan qanaqasiga abu abdulloh bo'ldilar bo'lmasa dadalarga yoqqan hmm. ha endi ko'ramiz inshaalloh imom zahabiy siyar alami nubala kitobining o'n ikkinchi jildi to'rt yuz elliginchi betida aytadilar men ya'ni muhammad ibn abu xotim to'qqiz yuz yigirma dirhamga hovli sotib oldim o'sha payt katta pul bo'lgan edi to'qqiz yuz yigirma dirham bundan buxoriy xabar topdilar bir kuni u kishi menga sizda yumushim bor bajarasizmi deb qoldilar bajonadil deb quvonch bilan keldim nuh ibn shaddod sayrofi yoniga boring undan ming dirham oling u bilan oldi berdi muomalamiz bor o'sha pulni menga olib kelsangiz dedi ya'ni bir birodarimizni uh, bordi keldimiz bor pul bilan o'shani olib keling deb shogirdiga aytyaptilar men topshiriqni bajardim omonatni buxoroga o'tkazdim u pulni olmadi bu sizga oling yangi uyning kamiga ishlatasiz dedi ana qarang ustozni shogirdga shogirdo buni manfaatini olamiz inshaalloh bu dialogdan ko'p manfaatlar bor ustoz bilan shogird u shogird aytyaptiki tashakkur minnatdorman dedim yo'q olmayman deb u kishini ranjitgim kelmadi biz o'sha paytlarda al jamiyani ya'ni jomi sahihni tasnifi bilan band edik jomiy sahih esingizdami aytgan edim nechi yilda yozilgan o'sha kitob o'n olti yil o'n olti yil mobaynida shogird ustoz taslif qilardi subhanalloh oradan chamasi bir soatlar vaqt o't o'tgach buxoriyga dedim mening ham sizga bir hojatim bor edi shuni aytishga hijolat bo'lib turibman buxoriy mening bu so'zimdan berganim yetmay qoldi shekilli yana ozroq kerak bo'lsa tortinyaptimikin deb o'yladilar aslo hijolat bo'lmang qandayin ehtiyojingiz bo'lsa behijolat tortinmay menga ochiq aytavering sizga yordam bermay gunohkor bo'lib ollohga azobiga duchor bo'lishdan qo'rqaman dedilar subhanalloh ustozni qarang sizga yordam bermay olloh azobiga duchor bo'lishdan qo'rqaman deyaptilar qanday azob nega tushunmay savol berdim payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarni biri biri bilan birodarlashtirdilar jumladan madinalik sad ansoriy bilan makkalik abdurahmon ibn avf roziyallohu anhularni og'a ini tutintirdilar deb hadisni rivoyat qilyaptilar esingizdami siyratda saad bilan abdurahmon ibn avf ikki katta hovlisi va ikkita xotini bor edi abdurahmon esa muhojir bor butini makkaga tashlab madinaga qochib kelgan fuqarolardan edi saad birodarlik taomaliga muvofiq abdurahmonga yaxshilik qilmoqchi bo'ldi do'stim mening ikki hovlim ikki ayolim bor bir hovlimni sizga tuhfa qildim ayolimdan ixtiyor qilganingizni siz uchun taloq qo'ymoqchiman buyuring do'stim dedi alloh taolo mol mulkingizga ahli oilangizga barokatlar bersin minnatdorman tashakkur menga madina bozorini ko'rsatib bering o'sha kifoya deb madina bozorga chiqib ketgan edi dedilar endi buxoriy shogirdiga o'sha rivoyatni aytib beryapti siyratda o'tganbizlar esigizdami aytib beryapti sahobalar birodarlik og'a inilikni shunday tushunishgan uhuva deymizu ahiy birodar jigar e biz bilan birodarim deymizu jarangdor gaplarda bular birodarim jigarim bular mani hammasi bizlar ana shunday deydiganlar eshitib olish kerak sahobalar birodarlik og'a inilikni shunday tushunishgan qanday tushunishgan shunday mana ikkita hovlim bor ikkita ayolim bor mana shuncha pulim bor qoq o'rtasidan bo'lib sizga beraman deyaptilar nima hovli hovlini bittasini beraman u immigrantlar yaqinda kelyapti mana devorlardan uyoq bu yoqdan kelyapti hovli emas apartmentingizda bitta xonani agar rentga bir oyga berib turing oilam bilan yashay ko'chada qolib ketmay desa e u birodar <laughs> deb uzrini boshlaydi u to'g'ri tushunasiz endi hayot unaqa emas amerika degani boshqacha siz boshqacha tushungansiz fatvolar olib kelib sizlarga yopishtirib xullas bitta uyni qo'ying u yerda apartmentni bitta xonasini biron muhlatga berish u uchun stress depressiyaga tushadi chunki ayoli <laughs> ortda <laughs> turibdida <laughs> ayoli kimni olib keldingiz desa tamom o'zi chiqib ketishi mumkinda o'zi chiqib ketishi mumkin ha demasangiz shuning uchun u birodariga birodar bo'lib jigari boru birga katta bo'lgan shu şu, ana shunaqasiga uzrlarni boshlaydi to'g'ri tushunasiz endi birodar deb subhanalloh pulniki qo'ying endi pulni bank shotdagi yarmini yarmini nima yarmini shotni qanaqa <laughs> shu yuz dollar berib talab nima qiling yuz ikki yuz dollar qarzga berib tur u birodar deb boshlaydi keyin yani, hozir s xarajatlar ko'payib ketgan amerika billar bor u bor o'n yilardan beri shu yerda yigirma yildan beri shu yerda bahona yigirma yilchalik bahona bor vahima qilib tashlan şey. ana pul telefoningizni berib turing deng telefoningizni bir kunga telefoningizni berib turing deng ye telefonda shuncha pullar biznes u yerda qanaqa telefon nima deyapsan jigaramni beraman lekin telefonimni bermayman nima deyapsan san kalla ishlaydimi lekin <laughs> birodar bizlar bizlar birodar katta bo'lgan bizlar ho'pmi men sizga birodar bo'lib qanday yaxshilik qildim deb imom buxoriy so'rayaptilar birodar bo'lib shogirdim emas birodar bo'lib nima qilib nima qila oldim a agar siz shuni gunoh deb bilsangiz men gunohingizdan o'tdim siz menga qanchalar ko'p yaxshilik qildingiz meni farzand o'rnida ko'rdingiz hammadan ko'p muruvvat ko'rsatdingiz deb shogird ustozga aytyapti boya bir hojat haqida gapirgan edingiz qanday hojatingiz bor tortinmay aytavering bajarasizmi dedim albatta bajaramanda balki u bilan xursand bo'laman dedilar imom buxoriy yani, amallar bo'stoniga bu kirdiku amallar bo'ston bu, bu amal bu hadis emas o'tirib olib dars berish emas u amal nafaqat bajaraman balki xursand bo'laman siz biron joyga mani chaqiring biron ishni qildiring man xursand bo'laman deyaptilar mana bu ming dirham qo'limni qaytarmasangiz deb pulni qaytardi shogirdni ham qarang endi shogirdni qarang shogird ha mashaalloh imom buxoriydek ustozim borda mani ustozimdan aylanay o'rgilay ming berdilar yani, keyinroq yana bir ming beradilar inshaalloh demadi qaytarib berdi o'zi qarzdor o'zi ahvoli og'ir lekin qaytarib berdi buxoriy va'da bergani uchun mablag'ni olishga majbur bo'ldi chunki va'da oldindan olindiyu xursand bo'laman olaman qilaman olindi oradan ikki kun yana o'tdi yana aljomini talifiga kirishdik jomiy sahini yozyapmiz shu kuni peshingacha juda ko'p narsa yozib qo'ydik bomdoddan peshingacha juda ko'p narsa yozib qo'ydik deyaptilar peshin namozini o'qib bo'lib hech nima tanovul qilmay yana yozishga o'tirdik buxoriy mendagi sekinlikni payqab zerikdi deb o'yladilar men zerikkanim yo'q edi qabziyatdan ichim og'riyotgandi abu abdulloh xonamga kirdilar ishqilib ichi qotganmi qorni og'riganmi ketganmi nima bo'lgani ishqilib qabziyat bo'lganu o'sha nima bo'lyapti abu abdulloh xolamga kirdilar hovli pulini olishini istamasangiz hech bo'lmasa mana buni oling deb uch yuz dirham uzatdilar yana kelyapti pul qarang pul u yoqdan bu yoqqa bu yoq'dan u yoqqa uch yuz dirham men pulni olmadim yana talifga o'tirdik avvalgidek peshingacha bosh ko'tarmay yozdik buxoriy menga asta yigirma dirham uzatib bozorga tushib qo'lingiz tusagan narsadan xarid qilib keling dedilar men bozordan buxoriy suyadigan narsalardan xarid qilib keldim buxoriy olib kelgan bozorligimni ko'rib olloh yuzingizni yoriq qilsin odam o'zini bu qadar qiynamasligi kerakda hech sizga hiyla ishlatib bo'lmas ekanda dedi qarang qarangan naqadar oliyjanob ulug' insonsiz a kishi o'z xodimiga shunchalik ham yaxshilik qiladimi ya deb hayratda qoldim deyaptilar imom buxoriy qarang subhanalloh ana yani shu qissada bir nechta foydalar ustozimiz olib gel kelganlar kitobda birinchisi abu xotim hikoya qilgan ushbu qissadan salaf solihlarning ollohdan bo'lgan qo'rquvlarini qanchalar kattaligini bilish mumkin buxoriy shogirdiga sizga yordam bermay gunohkor bo'lib qolishdan va alloh azobiga duchor bo'lishdan qo'rqaman dedi qiyomatda agar so'rasa alloh taolo nima deyman deb taqvoni qarang taqvo faqat tilda kitobda emas amalda shogirdga nisbatan nima deb javob beraman qo'rqaman dedi muhtojga yordam bermaslikni azobga haqli gunoh deb bilishgan dar haqiqat ulamolar ta'kidlashicha shahar yo qishloqda biron kishi ochlik sababidan o'lsa yoki qishda issiq kiyim topolmasa umuman umuman uy topolmay boshpanasiz qolsa o'sha shahar yoki qishloqdagi qodir kishilarning hammasi gunohkor bo'ladi olloh jazosiga haqli bo'lib qoladilar subhanalloh bu juda ham xatar bu narsani eshitib o'qib man gapirib beryapman voqe holatda shu narsani man ko'rganman bir necha martalab ko'chada oila farzandlari bilan qolib ketgan blanket bilan ko'chada shu skameykalarda ana shu diyorda uchta farzandi bilan kechqurun qolib ketgan ko'rganman shu narsani qo'ldan kelgancha yordam qilganmiz lekin shu narsani ko'rib hayratda qolganman ko sovuq paytda nima uchun desam uydagilarim deyapti o'sha birga yashaydigan hamyurt bir vatandan bir viloyatdan bir maktabda o'qigan yoshi kattaroq bir maktabda o'qigan birga yashab va'da berdi bir, bir oy turib berasan deb lekin bir haftadan keyin mani haydab chiqardi deyapti musulmon uchta farzandi bilan ko'chada qolib ketgan blanket bilan turgan mana shu uchta farzandi bilan endi bunaqalar juda ham ko'p juda ham ko'p ba'zi payt ko'ramiz ba'zi payt ko'rolmaymiz eshitamiz telefon qilishadi har xil voqealar bo'lyapti odamlar yopirilib kelyapti bilasizlar ko'chada qolib ketish oddiy narsa bo'lib qolgan hozir musulmonlarga agar sizu biz ana shu narsalarni ko'rib shunday o'tib ketamizu hay nima qilibdi manga nima mani tanishim emas uni tanishi desak ana shu jamoatdagilar jamiyatda hamma bir xil gunohkor bo'ladi bir xil farz kifoya bu qo'limizdan kelgan yordamni qilishimiz kerak nima qiladi telefonmi masjidmi olib borishmi nima qilishmi nima qo'limizdan keladi bomjlarga qilinyapti hozir xomlaslarga qilinyapti mana bahi allh muhammad bahiy ularni o'sha nima har xil tashkilotlari bor ko'chalarda qilinyapti kofirlarga musulmonlar musulmonga qilmaydimi mayli nima bo'lsa ham kelibdi o'sha yurtlardan kelibdi azob chekib kelibdi biz yordam qilishimiz kerak mayli ozgina qiynalsak ham uyimizda aparmenam rumd apar. biron joyda yordam qilishim ko'chaga qolib ketmasligi kerak musulmonlar ular itemas hayvon emas bu yerdagi hayvon it ko'chada qolib ketmaydi it bu yerda ko'chada qolib ketmaydi uni uyi bor uni ovqati bor xolodilnigi bor uni har xil konserva nimalari bor it maza qilib yashaydi ajib ikkinchisi saxiylikning zamondoshimizga notanish ko'rinishi saxiylikning qadimdagi ko'rinishi qanday bo'lganini ikki sahoba va buxoriy va uning shogirdi timsolida ko'rdingiz berayotgan odam olayotgan odamdek uyatchang va hayoli bo'lgan olovchining nazari to'q bo'lgan sahiylik tanqislashayotgan insoniy go'zal xislatlar sarasiga kirayotgan hozirgi kunda beruvchi bilan olovchining qandayligi hech kimga maxfiy emas yuqorida aytib o'tdik beradigan ham oz beradi minnat qiladi hammaga gapiradi oladigan ham tamagir yana ber deydi bersa yana ber deydi bersa yana ber deydi keyin bir borey deydi ana shunaqa bo'lib qolgan uchinchisi nazari to'qlik izzati nafs o'zgalar moliga tama qilmaslik biri tinmay pul beradi ikkinchisi esa doim rad qiladi buni ham ikki sahoba va qo'li ochiq sahiy ustoz va nazari to'q oziga qanoat qiluvchi shogird timsolida guvohi bo'ldingiz muhtoj kishi ham tamadan ta yiroq bo'lgan endi ibn javziy ikki madinalik kambag'al ayolning himmati va taqvosi haqida hikoya qiladi xullas bu bunday bo'lgan qadimda boylardan biri hajga ketayotganda do'stiga bir xalta to'la oltin pul bergan ushbu pulni madina munavaraga borganda yashovchi eng faqir xonadonga berishini tayinlagan hoji keladi madinaga so'raydi surishtiradi bir ayolni uyini ko'rsatishadi u ayol beva qolib ketgan farzandlari bilan shunga pulni berayotganda u aytadiki de yo'q deydi buni ro'paramizdagi qo'shnimiz bizdan ham muhtojroq o'shanga bering deydi u kishi minnatdorchilik bildirib ro'para qo'shni eshigiga qoqadi ularga ham maqsadni bayon qilgach qo'shni ayol avvalgisidek pulni olmay qo'shnimizga bersangiz yaxshi deydi kishi o'rtada sarson bo'lib oxiri pulni ikkiga taqsimlab har ikkita qo'shniga bo'lib beradi deydilar subhanalloh qarang bu muhtoj bu muhtoj tushunyapsizmi bizga olloh saqlasin u shunaqa bo'lib qolsak e hammasida manda muhtoj manda u yerda biznesi bor biznesi ketyapti bironta yordam ovqat taom pul desa mana manda bizda muhtoj bizdan muhtojlog'i yo'qu deydi nbilla imom buxoriyning turmush o'rtoqlari bo'lganmi degan bo'ydagi savol buxoriy ko'pchilik o'ylashicha so'qqabosh olimlar sarasidan edi lekin yuqoridagi qissadan buning xilofi ma'lum bo'ladi buxoriy shogirdiga mening bir xotinim va joriyalarim bor siz esa uylanganingiz yo'q yolg'izsiz dedi demak buxoriyning rafiqasi bo'lgan deyaptilar mana shogirdi Iı, siyar alam nubalada aytib bergan ibn ya'ni olim yozganlar bundan dalilki ayoli va joriyalari bo'lgan deyaptilar bu taxminni quyidagi dalil taxmin darajasidan haqiqat darajasiga ko'taradi qarang yana hujjat imom hokim abu abdulloh muhammad ibn abdulloh nazauri o'zlarining kitoblarida ya'ni hadis fanidagi yana bir qism sahobalar farzandlarining ismlarini bilish haqidadir deb boshlab oxirrog'ida oh, ana undan keyin tobeinlar va ulug' ulamolarning farzandlarining ismini bilish kerak deb imom molik ibn anasning o'g'li yahyo ibn molikdir bundan bo'lak o'g'illari borligini bilmaymiz abu hanifaning o'g'li hammoddir hammoddan boshqa o'g'illari yo'q shofiyning o'g'illari usmon va muhammaddir ahmad ibn hambalning o'g'illari solih va abdullohdir abdulloh ibn muborak farzand qoldirmagan ali ibn madaniyning muhammad va abdulloh degan o'g'illari bo'lgan yahyo ibn mainning o'g'il bo'lmagan qizlari orqali zurriyod qolgan imom buxoriy bilan muslimga kelsak ular o'g'il farzand qoldirishmagan deydi qisqartirib ko'chirildi deyaptilar ana bu yerda yana bir dalilki ammo buxoriy bilan muslim o'g'il farzand qoldirishmagan degan jumladan demak qiz ko'rishgan ekan degan ma'no anglatiladi chunki yuqorida o'g'il farzand haqida gap ketdida hamma o'g'illarni aytdi aytdiyu ammo imom buxoriy farzand ko'rmagan deyish bilan o'g'il farzand ko'rmagan deyishni farqi bor shunaqami yana dalil bo'ladi deyaptilar xulosa buxoriy so'qqoboj bo'lmagan balki oilasi va qizlari bo'lgan uning sulolasidan biron kishi sahihni rivoyat qilmagan rivoyat qilganda tanilar edi vallohu alam deyaptilar qissaga ummoniga taammul bilan qayta nazar tashlasangiz bundan boshqa bir talay duru gavharlar va foydalar bilan chiqasiz deyaptilar haqiqatdan ana shu qissani qayta qayta o'qisangiz undan ko'p manfaatlar olasiz inshaalloh demak imom buxoriyni ko'pchilik allohu alam bu ixtilof ba'zi ulamolar yo'q umuman ayoli ham farzandi ham bo'lmagan deganlar ham bor lekin mana bu dalillar ko'rsatadiki o'g'li bo'lmagan man boyni hazillashib aytdim abu abdulloh nima uchun deb chunki otalari qo'yganlar lekin ayolim va joriyalarim bor xohlaganini oling degan kalima demak ayollari borligini tasdiqlagan lekin farzandlarini sahiyni rivoyat qilmagan degani said deganda de sajomi agar rivoyat qilganida o'sha sanatda qolib ketar edi sanat boru hadisda deymiz u sanatda qolib ketardi o'g'li yo qizi deb rivoyat kelar edi qilmagan qarang dahoni farzandlari daho bo'lmas ekan har bir bir dahoni farzandi ham shunaqa bo'ladi deyilmaydi masalan ahmad faqat ahmad ibn hambalni abdulloh degan o'g'illaridan rivoyatlar kelgan qolgan mana imom shofiyni o'g'illarini hech kim bilmaydi tanimaydi imom buxoriynikini umuman qizlarini tanimaydi Aa, abu hanifani hammod o'g'illari bo'lgan lekin olim bo'lmagan qolgan shu jumladan ya'ni shunaqa bo'lar ekan hayot shunaqa ekan bir daho bo'ldimi uni farzandi ham daho bo'lib ketadi degani emas ekan bugungi ki darsimiz qisqacha shundan iborat inshaalloh kelgusi darslarda yana batafsil sahiy jomiga kiramiz sportsmen buxoriy ya'ni sport bilan shug'ullangan buxoriy degan mavzularimiz bor unga kirishib ketamiz shu yergacha mabodo savollar takliflar fikrlar bo'lsa berishlaringiz mumkin inshaalloh savol bo'ldiki ayollarga ham ko'pincha taalluqli savol keladi yosh bolali ayol yo erkak o'qiyotganda farzandi kelib pampersli farzandi kelib namozg joy namozga o'tiradi yo sizga achomlab oladi siz, siz bilan birga o'qiydi shunaqa paytda nima qilish kerak degan savolga najosat chiqmaslik sharti bilan uni ushlashingiz mumkin najosat chiqsa agar xato ya'ni o'sha nopok qiladi shartlardan birini buzadi namozni shartlari bor poklik qibla boru o'sha shartni buzadi keyin o'shanga yarasha qanchalik buzganiga yarasha <laughs> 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 yo'q pampers ichida bo'lsa bo'ldi pampers ichida bo'lsa bo'ldi demak <laughs> alhamdulillah yaqin hech qachon shubha bilan ya'ni yaqinni buzmaydi ya'ni qoida bor masalan O kelib mana achomladi shu najosat bo'ldimi bo'lmadimi degan savol eng oxirgisi yaqin sizni bilganingiz sizda najosat bo'lmadi farzandingizda bo'lmadi shu şu yaqin shubha yaqinni buzmaydi shubha agar aniq hujjat hüccet bo'lsa hujjatlarni bilasiz chiqib ketadi di chiqadi boshqa o'sha narsa keyin shartini buzgan bo'ladi ba'zi ulamolar shart buzilsa qaytib o'qiladimi o'qimaydimi ixtilofli masala lekin qaytib o'qisangiz yaxshi masalan qibla shart نحن نقرأ القبلة بدون أن نعرفها لم نعرف القبلة عندما كانت موجودة أخرى لم نقرأها؟ هل نقرأها بسرعة؟ لا، لا نقرأها بسرعة لأن الشرط أننا نقرأ القبلة بدون أن نعرفها درسنا الثالث سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <tenohiina> <tema> تكاثرت السهام على البخاري من الأوباش أرباب الخساري أردتم سنة الهادي بسوء فوريتم خداعا بالبخاري